Не только investitsiya sohasiga yangi kirib kelganlarning eng katta xatosi bu ularni qo'lidagi summasini birdaniga bitta narsaga tiqib yuborishi. Ya'ni kriptovalyuta, o'zi bilasiz, высоковолатильный aktiv. То есть unda краткосрочный investitsiya bu noto'g'ri. То есть birdaniga ko'rasiz, 10% ko'tarilgan yoki 30% tushib ketgan, siz yaxshi прибыль da chiqib ketmasligingiz mumkin. Kriptovalyuta bu долгосрок investitsiya. O'sha uchun birinchi o'rganib sohani, keyin pul tiqish kerak. Endi kirganlarga maslahatim, masalan, 1000 dollar puli bormi, birdaniga tiqmasin. Shu birinchi o'ylab ko'rib, birinchi bozorni ochib, tahlil qilib, qaysi zonadan sotib olishni bilib, asta sekinlik bilan haftasiga 50 dollardan investitsiya qilib ketsin. То есть siz 1000 dollarni birdaniga tiqib qo'ysangiz, telefoningizni ochib har kun qaraydigan bo'lasiz. Bozor, masalan, 1200 dollar прибыль da bo'lsa, сразу uni almashtirib olish xayolida bo'lasiz. Boshida shunaqa xato bo'lmasligi uchun, siz bozor bilan adaptatsiya qilishingiz uchun boshida katta emas, kichik summadan boshlashingiz kerak. Kichik summalar ortidan siz bozorga moslashasiz. Bozorni kayfiyatini o'rganasiz. Eng yomon чувство FOMOni egallab olishingiz mumkin. Chunki siz 1000 dollar bilan kirsangiz, 1200 dollarga almashtirib olsangiz, u narsa keyin siz almashtirgandan keyin 2000 dollar bo'lib ketsa, siz bu yo'qotishdan ham ko'ra qo'rqinchli bo'lgan tuyg'u. Shuning uchun boshida kichkina summa bilan boshlagan yaxshi. Ya'ni taqsimlab.